Rost so'zning g'iybati bo'larkanmi? Albatta bo'ladi. Hech bir oyat, hadis eshitmaganmizmi? Bir kuni payg'ambarimiz alayhissalomdan g'iybat nima deb so'radilar. Allohning elchisi alayhissalom shunday deb javob qildilar: yaxshi ko'rgan bir kishingizning ortidan unga yoqmaydigan so'zlar aytishingizdir. U yerda bo'lganlardan biri yana so'radi: ey Allohning elchisi, agar mening gaplarim haqiqat bo'lsa-chi? Agar men aytgan qusurlar u odamda bor bo'lsa-chi? Allohning elchisi shunday deb javob berdilar: aytganlaring to'g'ri bo'lsa g'iybatdir. Agar to'g'ri bo'lmasa, ham g'iybat, ham tuhmatdir.